Ha, keyingisi men yaxshi ko'rgan, hali hanuz kompaniyaga a'zo bo'lgandan beri ishlatib kelayotgan mana bu sredствamiz idish tovoq yuvish uchun gel. Shunaqangi idish tovoqlarni zo'r qilib tozalab beradi va idish tovoqlarni tozalaganingizdan keyin, yuvganingizdan keyin uni olib to'mparib qo'yasiz, anaqa sushilkaga ilib qo'yganingizda bu gel agarda chala yuvilib, chayilgan bo'lsa ham oqib tushib ketadi. Hech qanaqa bolangizga, oshqozoningizga qanaqadir ziyon umuman tegmaydi. Вообще, ya'ni bu 0+. Ya'ni bolalarni butilkasini ham yuvsa bo'ladi va olma, ho'l mevalar hozir polni daraxtda dorilarni pishib kelyapti. O'sha uchun idishga solib, bundan ozgina quyib qo'yib, birpas o'shanga o'tib qo'yib, keyin bitta chay borib bolalarga bersanglar, o'sha yerga barcha mikrob o'ldirib beradi. Javob.